Abrory Vlogs takdim etadi. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, siz Abrory Vlogs YouTube kanalini tomosha qilyapsiz va siz bilan Kamina Abrory. Ko'plab ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, tomoshabinlar va shaxsan tanishlarim iltimoslariga binoan bugun siz uchun UzIMEI mobil qurilmalarni ro'yxatdan o'tkazish tizimi haqida batafsil tushuncha berishga harakat qilaman. O'ylaymanki, barcha qiziqqan savollaringizga javob olasiz. Qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosib, kanalimga obuna bo'ling. Avvalo, bu tizim o'zi nima va uning maqsadi qanday? Ma'lumki, mamlakatimizda Vazirlar Mahkamasining 2018-yil 22-oktyabrdagi 847-sonli O'zbekiston Respublikasida mobil qurilmalarni hisobga olish tizimini tartibga solish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori va 2019-yil 17-sentyabrdagi 778-sonli O'zbekiston Respublikasi hududida foydalanilayotgan, sotish yoki shaxsiy foydalanish uchun olib kiriladigan va ishlab chiqariladigan mobil qurilmalarni ro'yxatga olish to'g'risidagi nizomni tasdiqlash to'g'risidagi qarorlarga asosan mobil qurilmalarni IMEI kodlarini ro'yxatga olish tizimi joriy etilgan. Bu tizim dunyoning ko'plab mamlakatlarida amaliyotda qo'llanib kelinmoqda. Maqsad esa iste'molchi huquqlarini himoya qilish, respublikamizga sifatsiz mobil qurilmalar kirib kelishini hamda noqonuniy savdosini oldini olishdir. Ya'ni soddaroq tushuntiradigan bo'lsam, bitta pasportga bitta telefon ro'yxatdan o'tkazsa bo'ladi. Bitta odamda 2 yoki undan ortiq telefon bo'lsa-chi? Avvalo, 2019-yil 1-apreldan 1-noyabrgacha bo'lgan muddatda O'zbekiston hududida SIM karta bilan ishlab turgan telefonlar avtomatik ro'yxatga olingan va ular bilan muammo bo'lmaydi. 2019-yil 1-noyabrdan keyingi davrda chetdan olib kelingan telefonlar haqida. Ularni siz chetdan 4 usul bilan olib kelgan bo'lishingiz mumkin. Birinchisi, piyoda o'tish punkti orqali, ikkinchisi avtoyo'l o'tish punkti orqali, uchinchisi temir yo'l o'tish punkti orqali va to'rtinchisi havo yo'llari, ya'ni samolyot orqali. Vazirlar Mahkamasining 463-sonli qaroriga asosan jismoniy shaxslar piyoda o'tish punkti, temir yo'l o'tish punkti va avtoyo'l o'tish punkti orqali 6 oy ichida faqat bittagina qurilma olib kirish huquqiga ega. Ya'ni 6 oy muddat ichida bir dona telefonni o'z pasportingiz asosida UzIMEI ro'yxatidan o'tkazib ishlatishingiz mumkin degani. Havo yo'llari orqali kelganlar esa har kelganida bitta donadan qurilma olib kelib, pasportiga ro'yxatdan o'tkazib ishlatishlari mumkin. Agar fuqaro chetdan kelishda bittadan ortiq qurilma olib kelsa, O'zbekiston Respublikasiga kirishda har bir qurilmani bojxona orqali rasmiylashtirib, qonuniy olib kelganligini tasdiqlovchi bojxona kirim ordenini olishi kerak va ana o'sha hujjatga asosan bittadan ortiq qancha telefon olib kelgan bo'lsa, o'z pasportiga ro'yxatdan o'tkazib ishlatsa bo'ladi. Endi esa sizni qiynayotgan muhim savollarga javob beraman. Birinchi savol. IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish bepulmi? Yo'q. Hozir IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazish pullik. Bitta SIM karta slotini ro'yxatdan o'tkazish uchun to'lov miqdori SIM karta sloti aktivlashtirilgan kundan boshlab 30 kun ichida 44600 so'mni tashkil qiladi. 30-chi kundan keyingi muddatda SIM slotini aktivlashtirish uchun IMEI kodini ro'yxatdan o'tkazish narxi 55750 so'mni tashkil qiladi. Ikkinchi savol. Bozordan telefon olganman, IMEI ro'yxatga olinmagan, chetga chiqmaganman. Qanday qilib yoki kimni nomiga IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazsam bo'ladi? Siz ro'yxatdan o'tkaza olmaysiz. Chet davlatga chiqqanlar nomiga siz qonunan ro'yxatdan o'tkaza olmaysiz. Chunki bitta pasportga bir necha qurilmani oddiy holatda ro'yxatdan o'tkazish mumkin emas. Siz telefonni sotib olgan joyingizga murojaat qiling. Telefoningizni IMEI ro'yxatdan o'tkazilgan telefonga almashtirib berishini so'rang yoki ro'yxatdan o'tkazib bersin. Agar bundan bosh tortishsa, iste'molchilar huquqlarini himoya qilish organlariga murojaat qiling. Chunki sotilayotgan telefonlar IMEI kodlarini sotuvchi tashkilot tomonidan ro'yxatdan o'tkazilgan bo'lishi kerak. Telefon sotib olayotganda IMEI kodlarini ro'yxatdan o'tkazilganligini tekshirishni unutmang. 3-chi savol. Sotib olinayotgan telefonning IMEI kodlari holatini qanday aniqlanadi? Telefoningizdan yulduzcha panjara, 06 panjara terasiz va ekraningizda 15 ta raqamdan iborat IMEI kodi ko'rinadi. Ushbu kodni 1170 qisqa raqamiga SMS orqali yuborasiz va SMS javobini olasiz.
Unda email kodingiz ro'yxatdan o'tgan yoki o'tmaganligini bilib olasiz. 4-chi savol. O'zim chetdan olib kelgan telefonni qanday ro'yxatdan o'tkazaman? Qurilmangizdagi barcha email kodlarini ro'yxatdan o'tkazish uchun SMS matnida Pravel orqali barcha SIM slotlar email kodlari pasportingizdagi 14 sondan iborat, ya'ni JSHIR kodi pasport seriyasi va raqamini kiritib 1170 qisqa raqamiga yuborasiz. Namunada ko'rsatib beraman. Email kodini ro'yxatdan o'tkazish uchun to'lovni PayMe, Click, Paynet pul o'tkazish tizimlari hamda O'zbekiston Respublikasida joylashgan banklar orqali amalga oshirishingiz mumkin. O'ylaymanki, ushbu videorolik orqali o'zingizni qiziqtirgan barcha savollarga kerakli javob oldingiz. Keyingi videolarda qanday mavzuni yoritishimizni xohlaysiz? Kommentariyada yozib qoldiring. Qo'llab-quvvatlash uchun videoga like bosib, kanalimga obuna bo'ling. Podpisatsiya tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani bosish yodingizdan chiqmasin. Hurmatli tomoshabin, keyingi videolargacha salomat bo'ling. Siz bilan Abrori Vlogs kanalida yana ko'rishamiz.